Xohlasanglar 1000 so'm. To'g'ri eshitdinglar sekin, nima xohlasanglar 1000 so'm bo'ldi. Xitoy финка lar ham, lekin bu xonaga o'tsa, двойка assortimenti bomba, sizlar uchun 1000 so'm atiga lekin yana bitta xonaga o'tamiz tez lekin. Hurmatli mijozlar, do'kondagi o'z xohlagan shim bo'ladimi, oyoq kiyimlar bo'ladimi sekin 1000 so'm bo'ldi. Loro Piana oyoq kiyimlar ham sizlar uchun lekin xonaga o'tamiz. Do'konimizda 10 ta xonasi bor sekin, xohlagan narsalarni topasizlar. Atiga 1000 so'm bo'ldi. Xalq uchun lekin xohlasanglar Skecherslar, Makaslar, тапочка lar, босоножка lar, дубайский духи lar, mexan soatlar, любой narsa 1000 so'm bo'ldi. Atiga lekin bularni narxi boshqa joyda necha pulligini bilasizlarmi? Shartga o'tamiz lekin. Shart, hurmatli mijozlar, xohlagan Zegna ko'ylaklar olasizlar, xohlagan Zegna futbolka olasizlar. Ikkalasini olganingiz uchun do'kon bo'yicha o'z xohlagan bitta narsa 1000 so'm bo'ldi sekin. Bu aksiyamiz qaysi filialda bo'ladi lekin? Bu aksiyamiz 11 maydan 16 maygacha Toshkentdagi yagona filial Milliy bog' metroni yonidagi filialda bo'ladi sekin. Qaysi filialda shu aksiyalar bo'lishini xohlaganlar kommentariy tez yozinglar. Do'stlar bilan kelinglar, sizlarni kutamiz lekin. Kapitan номер 1. Rahmat.